Sofi qilibdi qilgin muhayyo. Samovarda qaynatama choyingni, Nozvoy bilan sening yotgan joyingni. Ey, samovarda qaynatama choyingni, Nozvoy bilan sening yotgan joyingni. Sizdan sizdan bir odim tushsa, chaqiraman ishi turgan joyingni. Alagiz boy boy, alagiz boy boy, alagiz bir ey, alagiz bir. Kelin keldi deya shodlanib aytdim, chunki ta'zimingni ko'rish istadik. Salomi tabarruk, qadami qadim, ko'ramiz, tinglaymiz, kelinchagimiz, yangamiz birla qiladilar ta'zim. Qutlug' qadam bilan mehmon kelin kelibdi. Mehmon emas, mezbon kelin kelibdi. Allah şükür aka, to'ylar muborak bo'lsin. Jiyanlarning to'yimi bu? Baxtli bo'laylik, sog' bo'laylik. Maydondag'ilar ko'rasizam, sog' bo'ling, omon aka. Nargizaxon opalaringizga egilib egilib, juftdan juftdan salomlarni, ta'zimlarni qilaverasiz kelin. Sen kelinsan, vazifangni bilib qo'y, chimildiqda sekingina kulib qo'y. Akalaringga, opalaringga qayta qayta ta'zim qilib qo'y deya. Zokirjon akangizga, Gavarjon opangizga, Alisher pochchalarga, Adolat opalarga, Anvar pochchalarga, Irodaxon opalarga, Volodiya opangizga, Xurshidaxon opalarga, Risolatxon Jamshidbek ukalaringizga, Ulug'bek pochchangizga, Farog'at opalaringizga, Sherzod pochchangizga, Dilshodaxon opangizga, Norinboy pochchangizga, Kamolat opalaringizga egilib egilib, juftdan juftdan salomlarni, ta'zimlarni qilaverasiz kelin.